Palakat kelin. O'l. Adasi, ne palakatga o'xshab mani oyog'imni tagida o'ralashib yotibsiz? Adajon, ne kaktus ushlab oldingiz? Qo'lingizni olib turing, suv quyib oling. Hozir chichqonlarni qiraman, u shu pishloq bilan. Pashahani bitta joyga qo'ymaysanlar. Voy qornim. Oy! Sichqon endi, sichqon endi. Adasi, pishloq yeyman demaysizmi? O'zim berardim. Nega sichqonnikini oldingiz? Ey! Xotin bolam, xotining o'tib ketsin. Bo'lmasa bitta palakat bo'ladi. Ay! Ay, oyog'im! Oy, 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 oy. Voy, ikkita erkak kishi bitta kir mashinani ko'tara olmadinglarmi? Tavba qildim. Kirboshani sindirding. Mayli, o'zim zo'rini olib beraman. Ay, qaramaysanmi? Tushmaysizmi? Ey? Kelin, bizni qayerqa olib keldingiz? Adajon, shundoq saqachidan Nazarbek mostga ketayotganingizda chap qo'lingizda 9 etashkali uylarni birinchi qavatida diskont magazini bor. Bu yerda hozir 0012 aksiyasi ketyapti. Olg'a! Olg'a deyapti, ehtiyot bo'lish kerak. Adajon, siz kir mashinani qarang, qop-qora rangi, 8,5 kilolik. LG bilasizmi, 12 oyga 799 mingdan. Ha, aytgandek adajon, siz 12 oyga 289 mingdan ham kir mashina olib ketsangiz bo'lar ekan. Mana buni qara, iPhone 17 Pro Max 256 taligi 12 oyga 2 million 199 ming so'm ekan. Eng muhimi, o'zim xohlagan 3 xil rang ham bir xil narxda ekan. Bolam, qara, Premier televizor 55 talik, 12 oyga 399 ming. Olib bersalaring futbol ko'rardim, bolam. Lekin dahshat ekan. Ada, bu aksiyalar 13 maydan 22 maygacha diskont do'konlarining barcha filiallarida amal qiladi. Qoyil. O'la palakat. Ada, uyning narsalarni sug'urta qilib qo'ymasak bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri bolam, birinchi bo'lib mani hayotimni sug'urta qilib ber bolam. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю.